Siz tokingizni, suvingizni, hattoki vaqtingizni tejaydigan kir yuvish mashinasi haqida eshitgansiz yoki bilasiz. Hozir men sizlarga hattoki kir yuvish moslamasi, ya'ni gelingizni kilosiga qarab turib tejab beradigan kir yuvish mashinasini Ramazon chegirmasida sizlarga zo'r narxda qilib beraman. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Siz mijozlarimiz uchun Ramazon oyida Samsung brendidan 8 kiloli 28B modelimizni chegirma narxlarda qilib beramiz va narxini video oxirida aytamiz va sizlarga hozir qisqacha u haqida ma'lumot beraman. Ko'rib turibsiz, nihoyatda chiroyli dizayn bilan ishlangan, eshiklari 2 qavatli va bu yerdagi asosiy motor invertorli, ya'ni digital invertor motor qo'llanilgan va Eco Bubble funksiyasi ham bor va asosiy bunda ishlatiladigan tenta керамический bo'ladi. Ko'rib turibsiz, nakib olib qolmaydi, ya'ni tentini o'ziga 10 yil garantiya beriladi. Va управления lariga keladigan bo'lsak, hattoki ko'zi ojiz odamlar ham ishlatsa bo'ladi va bemalol bu yerda 22 ta funksiyadan bemalol foydalanishingiz mumkin va foydalanish oson, qulay qilib ishlatilgan va qo'shimcha funksiyalari bor. U funksiyalarni hozir sizlarga batafsil tushuntirib beraman. Barabanlari ham, ko'rib turibsiz, сверлил bo'ladi, ya'ni matoyingizni og'izcha titmaydi, nihoyatda avaylab, asosiy toza qilib yuvish uchun xizmat qiladigan qilib ishlangan. Va qo'shimcha funksiyalarga keladigan bo'lsak, bu yerda smart check, ya'ni o'zini o'zi diagnostika qilish va bubble soaking, ya'ni эффективный удаление пятен, ya'ni ivitib yuvish funksiyasi bor va dozatorlari alohida tema. Mana dozatorlarni ko'rsatib bersam sizlarga. Bu dozatori boshqa kir yuvish mashinalarida bunaqa dozator yo'q. Bu dozatori yuvayotgan kiyimingizni kilosiga qarab turib o'sha quyayotgan gelingizni oladi, ya'ni ortiqchasini olmaydi, qoladi. Bu sizga o'sha savdoga sarflayotgan pulingizni tejab beradi. Va bu yerda Aqua Protect sensorlari bor, ya'ni утечка suv, misol, утечка bo'lib qoladigan bo'lsa, avtomatik ravishda to'xtatib qo'yadi va Smart Sync, ya'ni Wi-Fi rejimi orqali siz bemalol kir yuvish mashinasini Wi-Figa ulab olib, telefon orqali boshqarishingiz mumkin, o'chirib yoqish va boshqa funksiyalarga qo'yish. Va asosiysi, sun'iy intellekt bilan ishlaydi, ya'ni bu sun'iy intellekt sizga yuvilayotgan kirni maksimal darajada toza yuvib berish va asosiysi urintirmasdan yuvish uchun xizmat qilib beradi. Va bir oyda bir marta albatta очистка baraban funksiyalari bor va qo'shimcha funksiyalari, ya'ni boshqa kir yuvish mashinalarida yo'q funksiyalardan biri bu avtodozator, mana shu aytib o'tgan avtodozator funksiyasi va quick drive, ya'ni quick bubble funksiyasi bilan birga, ya'ni super speed, ya'ni 39 minutda tez yuvish funksiyasi. Buni xohlasangiz yoqasiz, xohlasangiz o'chirib berishingiz mumkin. Va o'sha sun'iy intellekt bilan, ya'ni AI стирка si bor o'zini, bu ham o'zini ichida, buni xohlasangiz qo'shishingiz mumkin, xohlasangiz o'chirib berishingiz mumkin. Ushbu kir yuvish mashinasiga Samsung brend tomonidan o'ziga 3 yil va, e'tibor beramiz, motoriga 20 yil garantiya beriladi. Va siz mijozlarimiz uchun aslida 7 million 270 million 300 ming sotilayotgan ushbu kir yuvish mashinamizni chegirma narxida 6 million 450 ming so'm qilib beramiz va son cheklangan, ulgurib qolinglar. Va videomiz yoqqan bo'lsa, layk va obuna bo'lishni unutmang.